onalarım baxtiga doim sog' bo'ling. Sog' ota onalar haqida qo'shiqni boshlaymiz. Sizning borligingiz kelsin o'tam, yo'llarimga zorligingiz o'tam, umidlarim kesilgan bu dunyoda, yolg'iz umid borligingiz g'animatim, omonatim, ona jonim, g'animatim, omonatim, ona jonim. To'la yulduz bo'lsa ham, oila o'rni boshqacha. Dunyo to'la odam bo'lsa ham, ota-onam o'rni boshqacha. Har bir karvon boshida bir sarvon bo'ladi. O'sha sarvon karvonlarga posbon bo'ladi. Sizga atab she'rlar yozsak doston bo'ladi. Hayotimda sarvonim siz jonimda dedim. Hamdan boshlang, chunki onasini sevmaydigan farzandning muhabbati yolg'on bo'ladi. Onajon, siz aytib bo'lmas, ta'riflab bo'lmas muhabbatsiz. Sizning mehringiz oqib turgan daryoga o'xshaydi. Hech qachon kamaymaydigan, hech qachon tugamaydigan mehr. Ko'taldingizmi? Onajon, kutgandingizmi, kutmagandingizmi? Yo'q, men. Bu bilan aytib qo'yishmadim kirib. Amaki, kutgandingizmi, kutmagandingizmi? Yo'q, yo'q. Kutmadingiz, ha? Nechta farzandingiz bor? Nechta pahlavonday o'g'lingiz bor, ha? Mana shu 5 chala o'g'lingiz orasida sizlarning eng ko'p yaxshi ko'radigan qaysi biri? Hammasi ham yaxshi ko'radi. Albatta, hammasi ham yaxshi ko'radi. Sizlar qaysi birini ko'proq yaxshi ko'rasiz? Faqat sekingina aytsangiz ham bo'ladi. Yo'q, yo'q, hammasini ham yaxshi ko'raman. Albatta, hammasini ham yaxshi ko'rasiz, to'g'rimi? Bir taxmin qilingda, biz hozir qaysi farzandingiz nomidan tashrif buyurdik? Amaki, kimdan deb o'ylaysiz hozir? Qaysi farzandingizdan? Shukunimdan telefon qilib o'sayimmi deyman. Balki? Bo'lmasa. Onajon, kimdan deb o'ylaysiz? Hasan. Hasanni. Qolganlardan? Nurbek bo. Tabrik bo'ldi qolganlardan. Qolganlardan, ha, ulardan tabrik bo'lgan, bulardan tabrik bo'lmagan, shunaqami? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta, mana shu fayzli xonadonlaringizga 5 chala o'g'lingiz nomlaridan tashrif buyurdik. Albatta, kelinlaringiz, nabiralaringiz, albatta. Xursandmisizlar? Lekin mana shu ishlarni tashkil qilgan Hasanjon o'g'lingiz avvalambor bizlarni taklif qildilar. Qolaversa Nurbekjon, Husaynjon, Obidjon va Abuzjon nomlaridan tashrif buyurdik. Rasulullohdan shunday bir bashorat bor. Onalar jannat malaklaridan go'zal farishtadir degan. So'rashdi ulug'lardan. Ayyuhuma ajmal ummak amil qamar, qaysi biri go'zal? Osmondagi oy go'zalmi yoki onangiz go'zalmi deganlarida aytgan ekanlarki, oyga qarasam onam esimga keladi. Onamga qarasam oy esimdan chiqadi. Demoqchilarki, osmondagi oydanda meni onam chiroylilar demoqchilar. Biz sizga so'zdim. Shamollarga so'zdim. Assalomu alaykum. Ko'chadoshlar, avlod ajdodlar, xush kelibsizlar. Mana bizning momani tug'ilgan kuni bugun. 100 yoshlarga ko'rsizlar, biz bilan hamisha faxrlik bo'lursizlar. Sizlarni boshimizga hammani kelinlaveradi, avera. Hamma sog' bo'lsin. Biz doimo mana shunga qo'rqamiz. Biz lekin unutmadik. Zakonni buyurdi. Biyim yaxshi ko'raman. Biyim yaxshi ko'raman.
Ana shpat qarsak bilish kerak edi. Doim sog' salomat bo'ling. Hech qachon narsangizni ko'rmang. Doim sog' salomat bo'lib, mana o'g'illaringizni, nabiralaringizni, kelinlar va boshiga doim bu ham bilan sog' salomat bo'linglar. Yaxshi kuningizda hamrohingiz bo'linglar. Jon, biz sizni yaxshi ko'ramiz. Bizani boshimizda hamisha ana shu ham bilan boshimizdagi tojimiz bo'lib o'tiringlar. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Hamisha. Hammalaringiz kelganlaringiz uchun rahmat. Sizlarga ham rahmat. Tashkilotchilar. Sizlarga o'tilab ketdingizda, og'iz to'qdi bu rahmat. Ha, aytdim. Ham bor bu. Shukr, rahmat. Ojon doim o'zingizdan boshingizga sog' bo'ling, to'g'an bilan doim yaxshi kunlaringizda boshingizga soyabon berib yuring. Nigora kelin bu. Sherat, gapir. Sherat, tavsinchon. Ay, tavsin. Bo'lib ketasiz. Sizlar boshingizga doim sog' bo'linglar. Sizlar bu bizga. Yaxshi ko'ramasizlar. Katta rahmat. Qani o'g'illar, chiqmadilar. Mana bugun haqiqatan mana shu qodirlar xonadonlarida bir ajoyib kun. Singlimni tug'ilgan kuni, kuyovim bilan 44 yil birga yashagan faoliyatlari kuni. Men singlimni qodirni chin yurakdan tabriklayman shunday yaxshi kunlari bilan. Xo'p, Badraxonga uzoq umr tilayman, sihat-salomatliklar tilayman. Bola chaqalarni boshiga, farzandlarni boshiga doimo sog'-salomat bo'lsinlar. Uzoq umr ko'rsinlar, odob bilan qo'sha qarisinlar. Mana sizlar bundan keyin xo'p, xonadonlarda doim yaxshi kunlar, to'y tomoshalar bo'lishga niyat qilaman. Singlim doim sog' bo'l, salomat bo'l. Bola chaqalarni boshiga sog'-salomat bo'l. Eng muhtabar, eng ulug' inson, gar dunyoni bersalar menga, almashmasman sizni hech qachon. Onalar bor, olam qo'shiq xonadir. Onalarni maqtasa dil qonadir. Farzand uchun kim quvonib yonadir. Onadir ul, onadir ul, onadir. Bizga ko'z tegmasin. Qodirovlar sulolasi nomidan qizg'in muborakbod etaman yangacha. Yaxshimisiz, tinchmisiz? Xo'p, tabriklaringizni yetkazdik, sovg'alaringizni berdik. Xudo xolisa, endi o'zingizga bitta chiroyli tabrik berasak ekan. Marhamat. Avvalan bor xush keldi sizlar onajon yuzga kiray. Dadam mana bu shaharga. Bo'lmaganmi aka? Ikki soatda birisi chaqiramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, albatta xazlashamiz. Boringizga shukr. Qani ikkinchi o'g'illar? Avval keling, keling. Mana Qorako'ldan mehmonlaringiz bor ekan, aytmaysiz onajon. Xudolari marhamat, xudolardan chiroyli tabrik eshitamiz. Assalomu alaykum. Ya bir bor. Tejis uyating deb yo'qdi. Marhamat aka. Assalomu alaykum. Shu xudojonlar. Mana bugun Vazira momani, xudo momani tug'ilgan kunlari, choy qo'yamlari muborak bo'lsin. Odil bobo bilan uzoq yillar umr guzaronlik qilib, mana shu nevara chevaralarining rohatini ko'rib, birgalikda, tansiqlikda, omonlikda, bechuk bexatar Allohim sizlarga ko'p yillar bizlar bilan birgalikda o'zi yetkizsin.
Yana bir marta Abbosga ayt. Abbosjon, marhamat, davramiz to'rga siz lutfan taklif qilamiz albatta. Guldiroz olqishlab tursangizlar. Yuguradi, amad olkiyo, olkiyo. Qiyamcha yuguradi, bu qiyin, nima bu yerda? Abbosjon. Biz ham yugurayda bizlar. Mayli, hazlashamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, dunyo turguncha turinglar. To'xtagan hojam. Siz ham shu o'shni tashlashib qara. Mana soya. Akilan qani. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Nima 2 soatdan beri chiqmay chaqirib turibmiz? Mollam bajara. Mollam bajara boshqa turganmi? Keling bu yerga, keling. Marhamat. Tabriklayman. Yuz yoshlar kerak. Bilan eng yomon ko'rishlar. Bitta chiroyli qasash olib beraylik. Juda ham bir uzun tortib ketdim, zerikib ketdim men. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Albatta hazirlashamiz. Laban. Husayinjon, marhamat. Assalomu. Svet yo'qmi aka? Svet yo'qmi, svetda. Onajon, buni o'tsam mayli? Qani, bitta chiroyli tabrik qilib bering qani. Onajon, yaxshimisiz? Sog'lar, yaxshiman. Tabriklayman, to'lay ko'rayotganlar, yuzlashib kiring. Zanda vaqtimizda doim sog'omon bo'ling. Ishingiz omad tilaymiz, onajon. Rahmat, rahmat, onajon. Hamma shu tashkilotchilarga hammasiga rahmat. Vaqtimizda sog'omon bo'linglar. Katta rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ana shu hozir kuzatib turgan bo'lsa musofirdagilar. Otamizni, onamizni kartalariga 500 ming tashlanglar, ertaga bilan bir bayram qilsin, to'g'rimi? Nima dedingiz? Podarka pul onajon, to'g'rimi? To'g'ri gapirdimmi? Sog' bo'ling, salomat. Endi biz shu payt so'rab olmasak bo'lmaydi-da. Bu joyni o'chirib qo'yasizlarmi hozir gapim joyini? Ota-ona qaysi farzandini ko'proq yaxshi ko'radi deb savol berdiga? Albatta aytdilarki, hammasini yaxshi ko'raman dedilar. Albatta ota-ona eng ko'p kichkina bolasini ko'proq yaxshi ko'rar ekanki, toki voyaga yetkuniga qadar. Ota-ona kasal bolasini ko'proq yaxshi ko'radi, toki sog'ayib ketguniga qadar. Ota-ona kambag'al bolasini ko'proq yaxshi ko'radiki, shuni ro'zg'orida kami bo'lmasin. Bolalari qo'shni bolasidan kam bo'lmasin deb, mana shu yonidagi borini, cho'ntagida borini ko'proq mana shu kambag'al bolasi ketadi. Lekin hammadan ko'ra eng ko'p sog'inadigan mana shu musofirdagi bolasini ko'proq yaxshi ko'rar ekanki, sog'ingani uchun bag'riga tezroq sog'-salomat qaytib kelishi uchun, to'g'rimi onajon? O'shaning uchun ota-onamizni borida qadriga yetaylik, borida duolarini olaylik. Mana Xudobo aytganlarga o'xshaganki, otam bo'lganlar deydi, bunaqa ishlarni qanchasi qiladi dedi. Raqsga tushganlarni ko'rganmiz, yo'q deshtim. Mana shu farzandlaringizni talab etsanglarga ko'ra bir hozir chiroyli qo'shib qo'yib beramiz. Onajonimiz qo'llaridan bitta ushlab xohlasangiz valis qo'yib beramiz, xohlasangiz shox qo'shib qo'yib beramiz. Ha, shoxdan qo'yamiz, bo'lmasam. Marhamat, DJ. Qani, marhamat. Otajonlarimiz, onajonlarimiz hamisha boshimizga sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Xudo xolasa kelasida ko'rishguncha sog' bo'lasizlar.